Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Surxondaryoda Afg'onistonga qarashli samolyot quladi. Kobul aeroportida tasvirga olingan navbatdagi video. Prezident Usmonxon Alimov oilasiga hamdardlik bildirdi. Ashraf G'ani rafiqasi bilan Toshkentga keldi. Kobul aeroportida Amerika harbiylari jangovar o'q otishga shay holatda tayyor turishibdi. Olmaliqda 49 kishi muzqaymoqdan zaharlandi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Surxondaryoda Afg'onistonga qarashli samolyot quladi. Sherobod tumaniga qulagan samolyotdagi belgilardan u Afg'oniston harbiy havo kuchlariga tegishli ekanligini ko'rish mumkin. Gazeta.uz'ning Surxondaryodagi manbasi 15 avgust kuni kechqurun 2 nafar afg'on harbiysi tez tibbiy yordam Termiz filialiga yotqizilganligi ma'lum qilingan. Shu bilan birga o'zbekistonlik bir harbiy ham kasalxonaga yotqizilgan. Uning shikastlanishi samolyot qulashi bilan bog'liqmi yo'qmi bu ma'lum emas. И внутри тоже у меня там. Пил орят и ой орят. Чихай, дедик син топ. Диски. Kobul aeroportida tasvirga olingan navbatdagi video. Odamlar AQSh harbiy samolyotiga osilib olishga harakat qilmoqda. Avvalroq Kobuldan uchgan samolyotga osilib olgan odamlar balandlikdan tushib ketayotganligi aks etgan video tarqalgandi. Prezident Usmonxon Alimov oilasiga hamdardlik bildirdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 71 yoshda vafot etgan muftiy Usmonxon Alimovning xonadoniga tashrif buyurdi. Unga bosh vazir Abdulla Aripov va boshqalar hamrohlik qildi. Davlat rahbarining matbuot xizmati ma'lum qilishicha, prezident marhumning oila a'zolariga hamdardlik bildirgan. Uning haqqiga duo qilindi. Hammamiz uchun katta yo'qotish bo'ldi. Ulug' inson edilar, bilimli, mehnatsevarligi, kamtarligi bilan elimizda obro' topgan edilar. Bu balo butun dunyoga azob olib keldi. Qancha yo'qotishlar bo'ldi. Qo'limizdan kelgan hamma harakatni qildik, lekin Allohning irodasi ekan, ilohim joylari jannatda bo'lsin. U kishini yaxshi nom bilan eslab, ishlarini davom ettirib, ruhlarini shod qilaylik, dedi Shavkat Mirziyoyev. Ashraf G'ani rafiqasi bilan Toshkentga keldi. Afg'onistonning sobiq prezidenti Ashraf G'ani Afg'onistonni tark etib, rafiqasi bilan O'zbekiston poytaxti Toshkentga keldi, deb xabar bermoqda TASS Al Jazeera telekanaliga tayanib. G'ani uning turmush o'rtog'i hamda devonning milliy xavfsizlik bo'yicha rahbari mamlakatni ketdilar va Toshkentga yetib bordilar, deya prezident tansoqchilarining so'zlarini keltirgan telekanal. Shu bilan birga Al Jazeera'ning ommadagi manbalari Ashraf G'ani oilasi bilan sultonlikka kelgani haqidagi ommaviy axborot vositalarida tarqalgan ma'lumotlarni inkor qilgan. Shu o'rinda Interfax'ning Toshkentdagi manbasi G'ani O'zbekistonga kelgani haqidagi xabarlarni rad etdi. Uning aytishicha, G'anining samolyotini qabul qilish bo'yicha hech qanday so'rov kelib tushmagan. Ma'lumot uchun, kecha Afg'onistonda Taliban hokimiyati o'rnatildi. Harakat butun mamlakat bo'ylab nazorat o'rnatildi ganligini e'lon qildi. Shundan so'ng Kobul taslim bo'lishi bilan Ashraf G'ani iste'foga chiqib, Tojikistonga jo'nab ketganligi aytilgandi. Kobul aeroportida Amerika harbiylari jangovar o'q otishga shay holatda tayyor turishibdi. Guvohlarning aytishicha, AQSh kuchlari Kobul aeroportida bir necha kishini otib o'ldirgan. Bu ishning sababi afg'onistonliklar pasportsiz, vizasiz va chiptasiz Afg'onistonni tark etishga urinishgan. Do'stlar aziz, mutasaffona barxorda yakas barxord surat grafik. Olmaliqda 49 kishi muzqaymoqdan zaharlandi. Shifoxonaga yotqizilgan bemorlarning ahvoli haqida ma'lumot berildi. Olmaliq shahar yuqumli kasalliklar shifoxonasiga 36 nafar bemor muzqaymoqdan ommaviy zaharlanish tashxisi bilan yotqizildi, deya xabar berdi shahar hokimligi matbuot xizmati. 15 avgust holatiga ularning 31 nafariga ahvoli yaxshi bo'lganligi sababli uyga ruxsat berilgan. Yana 5 nafar bemor davolanishda, ahvoli o'rtacha. Qayd etilishicha, Ohangaron shahar tibbiyot birlashmasiga shu tashxis bilan yotqizilgan
yana 13 nafar bemor mavjud. Ayni paytda ularning holati o'rtacha og'ir. Muolajalar davom ettirilmoqda. Olmaliq shahrida joylashgan tadbirkorlik subyekti tomonidan ishlab chiqarilgan muzqaymoq bu vaziyatga sababchi bo'lganligi aniqlangan. Ayni paytda vaziyat yuzasidan amaldagi qonunchilikka muvofiq tegishli xulosalar mutasaddilarga berilgan. Epidemiologik surishtiruvlar davom ettirilmoqda. Любая бизнес хорошо, mas'uliyati cheklangan jamiyatning ishi sudga oshirildi. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasining Mirzo Ulug'bek tumani bo'limi tomonidan Любая бизнес хорошо, mas'uliyati cheklangan jamiyat Platilete S707 va boshqa mansabdor shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining bir qator moddalari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Ish keyingi ko'rib chiqish uchun sudga yuborildi. Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinovning so'zlariga ko'ra, gap 179 soxta tadbirkorlik 184 soliq yoki boshqa majburiy to'lovlardan bo'yin tovlash va 189 savdo yoki xizmat ko'rsatish qoidalarini buzish moddalari haqida ketmoqda. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari o'tkazildi. Ushbu mas'uliyati cheklangan jamiyatlarning moliyaviy xo'jalik faoliyatini amalga oshirgan ikki shaxsga jinoyat kodeksining tegishli moddalari bo'yicha ayblov qo'yildi. Ish belgilangan tartibda ko'rib chiqish uchun sudga topshirish arafasida. Sobiq ichki ishlar vaziri Afg'onistonning yangi rahbari etib tan olinadi. Tolibonlar harakati lideri Mulla Abdulla G'ani Barodar bilan birga Kobulda mamlakatning sobiq ichki ishlar vaziri va Germaniyadagi sobiq elchisi Amerika ovozi xodimi Ali Ahmad Jaloliy ham yetib kelgan. Ali Ahmad Jaloliy Afg'oniston Islom amirligining o'tish davri muvaffaq rahbari etib tayinlanishi kutilmoqda. Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani yaqin soatlar ichida iste'foga chiqib, hukumatni to'liq Tolibonlar qo'liga topshiradi. Tolibon yaqin fursat Afg'onistonni Islom amirligi deya e'lon qiladi. Yoshlar ishlari agentligi boshqarma boshlig'i 38 yoshida vafot etdi. Bugun 15 avgust kuni Yoshlar ishlari agentligining 5 tashabbus loyihalarini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i Mansurbek Masharipov 38 yoshida vafot etdi. Mansurbek Masharipov Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati tizimida uzoq yillar mehnat qilgan. Keyinroq Yoshlar ittifoqi va Yoshlar ishlari agentligi Xorazm viloyati boshqarmalari rahbari bo'lgan. 2020 yilda 5 tashabbus loyihalarini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i etib tayinlangandi.